Islom tarixi bo'yicha hanuzgacha jahon fanida o'z yechimini topmagan muammolar mavjud. Ushbu yo'nalishda qiyosiy dinshunoslik nuqtai nazaridan yondashishga harakat qilindi. Qiyosiy dinshunoslik fani ikki yo'nalish yoki ko'rinishga ega. G'arb, ya'ni Yevropa va Sharq, arab musulmon qiyosiy dinshunosligidir. G'arb qiyosiy dinshunosligining asosiy qoidasiga ko'ra, dinlar diniy tafakkur ijtimoiy ongning tarkibiy qismi sifatida evolyutsion, ya'ni tadrijiy taraqqiyotdadir. Shunga muvofiq har bir dinning tarixi bor. Uni tarixiy tahliliy usulda o'rganish mumkin. Sharq qiyosiy dinshunosligidagi yondashuv biroz boshqacha. Konkret misol tariqasida Qohira universitetining professori Muhammad Xalifa Hasanning 2000-yil chop etilgan Tarix al-Adyan, ya'ni dinlar tarixi kitobiga murojaat qiladigan bo'lsak, unda islomgacha bo'lgan barcha dinlarning tarixi xolis, juda yaxshi, ilmiy tahliliy uslubda berilgan. Har bir dinning tahlili paydo bo'lishi va rivojlanishi nash'at va tatavvur deb nomlangan paragraf bilan boshlanadi. Ammo kitobning oxirgi 4-chi islomga bag'ishlangan qismida bunday bo'lim yo'q. Islomga nisbatan bunday iborani ishlatib bo'lmaydi deb uqtiradi muallif. Umuman u islom tarixi degan iboraga qarshi. Bunday desak, go'yo 7-asrda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida shakllangan islom ta'limoti bir narsa-yu, hozir 21-asr boshlarida islom boshqa narsa bo'lib qolar emish. Ammo muallif kim shunday deyayotganini ko'rsatmaydi. Afsuski, ko'pchilik arab musulmon dinshunos olimlari paydo bo'lishi va rivojlanishi tamoyiliga qarshidirlar. Ular orasida Diroz, Ahmad Shalabiy, Muhammad Abu Zahra, Mustafa Hilmiy kabi yirik olimlar bor. Aslida bunday tendensiya 20-asrda g'arb mustamlakachilik tizimiga qarshi kurash paytida shakllandi. Shuning uchun bo'lsa kerak, arab tilida Tarix al-Islam, islom tarixi nomi bilan kitob uchratmaysiz. Asosan At-Tarix al-Islam, ya'ni islomiy tarix nomi uchraydi. Masalan, Mahmud Shokirning arab tilidagi, ya'ni turk tiliga to'liq tarjima qilingan kitoblaridan biri 23 jildli mashhur At-Tarix al-Islamiy, islomiy tarix. Muhammad Xuzariyning Muhodarat fi Tarix al-Umam al-Islamiyya, ya'ni islomiy ummatlarning tarixi bo'yicha ma'ruzalar kitoblari shular jumlasidan. Bu kitoblarda islom tarixi emas, arab musulmon davlatlarining tarixi bayon qilingan. Qizig'i shundaki, ko'pchilik arab musulmon mualliflari qiyosiy dinshunoslik, ya'ni muqoranat al-adyanni islomiy ilmlardan biri deb e'tirof etgan holda, islom vahiy bilan kelgan pok din, boshqa dinlarning muqaddas deb atalgan kitoblari esa fosiq qo'llar tomonidan yaratilgan. Shunday ekan, islomni boshqa dinlar bilan qiyoslash mumkin emas deb ta'kidlaydilar. Ularning fikricha, demak, islomdan boshqa dinlarning xohlagan tarzda muqorana qilish va ularni faqat islom nuqtai nazaridan o'rganish mumkin. Yana shuni tasavvuf bilan ta'kidlash joizki, ko'pchilik musulmon ulamolari, shu jumladan bizning yurtimizda ham Qur'onning Innad-dina indallohi al-islam oyatini to'g'ri talqin qilishmaydi va Alloh nazdida din bu islomdir deb tushunishadi. Va holanki parchadagi islom so'zining turdosh ma'nosi bor. Allohga itoat qilish, tavakkul qilish, o'zini bag'ishlash va hokazo. Agar shunday talqin qilinsa, tushuncha kengayadi. Islomda boshqa dinlar ham borligi e'tirof qilinadi. Arabcha g'ayridin so'zi ham dinsiz emas, boshqa din ma'nosida tushunish kerak. Qolaversa, Qur'onga ko'ra Alloh dastlab odamzodni bir dinda, bir millatda yaratgan. Ammo keyinchalik ular bir-birlari bilan tanishishi, muloqotda bo'lishi, xayrli ishlarni ado etishda musobaqalashishlari uchun turli dinda va millatlar bo'lishlarini iroda qildi. Biz hozir globallashuv jarayonini boshimizdan kechirmoqdamiz. Bundan 20-30 yil avval G'arb, Sharq, Shimol, Janub, kapitalistik,
sotsialistik lager kabi tushunchalar ahamiyatini yo'qotdi. Xudo bir bo'lgani kabi olam ham bir. Arabchada globallashuv avlama aynan olam so'zidan olingan. Shunday ekan, juda ko'p qotib qolgan aqidalar, stereotiplardan voz kechishga to'g'ri keladi. Shu o'rinda muhim bir nazariy masalaga oydinlik kiritish zarur. Islom dinining vatani Arabiston yarim oroli ekaniga shubha yo'q, albatta. Shuning uchun bo'lsa kerak, Arabiston deganda biz beixtiyor islom dini bilan bog'liq narsalar yoki aksincha islom deganda Arabiston haqida o'ylaymiz. Bunga sabab yaqin paytlargacha Arabistonga oid jamiki adabiyotda arablarning tarixi islom vujudga kelgan vaqtdan boshlanar. Undan oldingi davrga esa ikkinchi darajali narsa deb qaralardi. Sovet tarix fanida 70 yildan ortiq davr ichida islom dinining genezisi, ya'ni kelib chiqishi xususida na metodologik yondashish nuqtai nazaridan va na mavjud ma'lumotlardan foydalanish uslubi jihatidan hozirgi zamon fani talablariga javob beradigan yagona, har tomonlama maqbul fikrga kelinmadi. Aybni 20, 30, 50, 60 va hatto 80-yillarda yuzaga kelgan noto'g'ri nazariyalarga ag'darib qo'ya qolish mumkin. Lekin bu kamlik qiladi. Asosiy ayb tarixning barcha bosqichlari ideologizatsiya qilinganida edi.